Assalomu alaykum hammaga. Bugun to'rtta Minecraft klonlarini tekshirib ko'ramiz. Ko'proq o'ynagan kerak hammasini. Bunda ketdik. Minecraft, Minecraft adi. Bu esa adashtirish Minecraft, ya'ni kichkina craft, ya'ni birlashtirish craft. Kichkina birlashtirish. Kichkina o'yinlik 27 28 MB bo'lishi kerak. Ko'plar yomonlagan bu o'yinni. Bo'lmaydi, u bu deb. Man kreativda. Ё-моё. Men qaysi o'yindaman? Minecraftdamanmi men? Ё-моё. Nima bu? Yangi mob qo'shildimi Minecraftga? Nima qo'yibdi? Nima bu? Bu mol ekan. Qurollarni ko'raylik. Ё-моё. Nima bular? Day, qishloqcha ko'raman. Ko'plar qishloqcha qurib bular qiladi-ku. Lekin o'shani o'yini нормальный просмотр. O'yinni qaranglar. Мусорка bilan bir bo'lib yotibdi. Ё-моё. Endi nima bu? Nima bu? Bitta narsasi bo'ladi ekan faqat. Ё-моё, mana shu menimi? To'xta. Qani qishloqcha qurib ko'ramiz. Bitta uy qurib ko'raylik. Endi aylash tortganga yaxshi. Mana ketdi. Вообще boshqacha yoqmayapti. Мусорка bilan bir xil-ku bu. Nimasi kerak menga buni? Yo, men uy qurishga boraman borku. Men faqat kompyuter o'ynayapsiz Minecraftni. Telefonda o'ynayman endi. Ё-моё. Mana shunaqa мусорка o'ynaydiganlarni просмотр shunaqa yig'iladi. Men hech qachon yig'olmayman nimagadir ham. Kuniga qarasam 3 ta 2 ta просмотр. Вообще endi kanalimni o'chirib tashlayman men полный Gmail bilan qo'shib. Yo'q tashlayman yaqinda kanalni o'chiraman. Ko'plarning eng bo'lmaydigan bir YouTuberlarniki kuniga 700 tadan oshadi. Men like unaqa so'raydigan men просмотр so'rayapman. Просмотр ey. Просмотр hech kim so'ramaydi, просмотр. Men просмотр nima bu? Toshli muncha yoritmayapti. Eski versiyada, esladim, eski versiyalar bular. Juda ham eski versiya. Eski versiyada portal yoqib bo'lmas, esimda, portal yoqib bo'lmasdi. Portal yoqib bo'larmiki bunda? Ey, buncha qiyinmi? Obsidian buni? Da, obsidian endi. Eski versiyada nimagadir bo'lmagan portal ochish yo'q bo'lgan portal ochish. Yo'q, yoqib bo'ldi. Keyingi bittanisi bo'lgan, sal yangiroq versiyada suv quyilganda Nether portaldan suv o'tib ketavergan. Esimda. Nether portaldan suv o'tib ketavergan. Ko'raylikchi. Yo'q. Nimaga o'tib ketdim? Вообще yo'q edi esimda. Nima esimda? Ko'rmayapti lekin. Nimaga o'zi chiqmadi o'zi? Bag'aytdan chiqish kerak, dinamitdan bag'aytdan chiqish kerak. Esimda bag'aytdan chiqish dah edi. Juda ham katta portlaydi. Dinamit qani, dinamit. Portlatmaganman dinamitni deyman men. TNT. Qayerda ekan TNT? TNT yo'qmi? Nima ekan TNT? Baq ketib portlash kerak men esimda. Yo'q. Yo, unaqa bo'lmaydigan. Boshini bunga esinglar 10 dan nechi? 0, bunaqa o'yinni hayotda o'ynaganlar 0 qo'yaman, 0. Вообще. Kezi ko'rganimda bitta tuxumlar bormi, tuxum? Tuxumlar ham yo'qmi? Toza nima bu? Olmos bormi shu? Minus milliard bu o'yinga nima balo bu? Qaytib o'ynamanglar, tekstur ham chichib yuboribdi. Toza sizdi. Bittasi ko'zim tushdi. Nima bu? Olmos rudada. Keyinsi oltin rudasi. Ё-моё, ikkita farq bor, ey. Bu bitta buni o'zi qilgan ekanda. Hammani eski Minecraft. Yo'q, buni o'ndan 0. O'ndan milliard, buni o'ndan minus milliard. Endi buni o'ynadik, endi buni o'chirib tashlasam bo'ladi. Party Craft degan nomi buni. Party Craft eslatib qo'yinglar. Party Craft. Ё-моё, Halloween ketdi-ku bunga ham. Lekin o'tib ketadi Halloween. FC o'ynamayapman-da, unda sizlarga FC qo'yardim-da borku. Kompyuterdan qilay deyman, kompyuterdan video olishni bilmayman. Buni eslasam hamma narsa mayda bo'lardi. O'ynagan hamma narsa mayda bo'lardi. Qalay? Hamma narsa mayda bo'ladi. Yo'qmi, uncha qotyapti. Qalay, buni qaytayman. Men nima deyman, hamma narsa mayda bo'ladi. Qalay? Ferrari. Qoch turish. Bunga qo'ysam yaxshi. Men hozir qaraman hozir yaxshi. Yaxshi. Endi sen nima otding sen? Ana ikkinchi men o'ynayotgan odam qani? O'lib ketdi, O'm kallangga. Kallangga yediraman, yo'q. Qaytib gapiraman men, cho'qsam. Audi bor. McLaren. Hadi McLaren. Давай. Qoch. Qoch, McLaren kelyapti. Qoch, McLaren kelyapti. Qoch! Shu hozir urursam pasham chiqadi. Mana shu rosa ko'p o'ynayman mana shu o'yinda, dahshat ko'p o'ynayman. Mana break. Man aytdi bitta chest qani. Ey, odam o'zi.